Assalomu alaykum Farhod Uskananing hurmatli obunachilari. Qirg'izistondan qo'chqorlarimiz yetib keldi. Mana Farhod akam o'zlari yo'qliklari sababli biz video qilyapmiz. Xato kamchiliklarga oldindan uzr so'raymiz. Semiz qo'chqorlar. Suygani bo'lsa, rasa. Kilolari ham zo'r, xudo xolasi. Hozir keldi qo'ylar, endi kelib tushdi. Kamaz jo'natib endi kech bo'lsa ham Farhod akam vaqtlari yo'q ekan, shunga o'zimiz syomka qilishga harakat qilyapmiz qo'ldan kelgancha. Hozir 2 ta 3 tasini tortib ham ko'rsatamiz. Qo'ylar rasa ochqoringa, och holatiga, mash holatiga 48 ming simdan kiloga qo'yib beramiz, xudo xolasa hammasini. 60% 65% protsent beraveradi bular. Qaraq qo'ying. Tanlaganimiz yo'q, mana ichida to'g'ri kelgan. Oradamiz pavona bo'ladi. Tasin mana. 77 kilo. Qalatada yetib keldi. Sendan ne yeme? Yetmiş dört kilo. Yetmiş dört, yetmiş bir. Kuş! Kuş! Sen hem bir tatı ortaya yapacağız bana. Altmış dokuz, yetmiş. Altmış dokuz, yetmiş. Hürmetli abunatçılar, benden şöyle. Pasajı 69, 70 kilo çıkıyor. Aldı 80 kilo geçe, o da halesi. Koyla benden, çatta koyla. Ortası ortasalarına kit üçte görsetti. Koldan gelince. Oradan çekemiz, alıyor ki. Endi bularni nimani hisobiga 48 mingdan degan savol bo'lib qolishi mumkin. Bular semiz qo'ylar 60% 65% beraveradi bular hammasi. O'shinda hisobiga 48 ming simdan. Semiz qo'ylar. Qossob akalarimizga ham to'g'ri kelaveradi. Hurmatli obunachilar, ozmi ko'pmi qilgan xatolarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Qo'ldan kelgancha shunday qilib syomka qilib yoritib berdik. Sog' bo'lasizlar, layklarda ham esizlar.